Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Shavat kanali bo'yidan ikki xonali kvartiramiz sotiladi. Ikkinchi etajda remontdan chiqib turibdi. Uyimizni kredit asosida olsangizlar ham bo'ladi. Lokatsiyasini aylan bo'lsak, Sharq bozorining orqasida. Umuman 5 ko'pirani. Nargiz kafe tarafdan kelsangizlar ham bo'ladi. Xullas, uyimizda turgan yeri dim zo'r. Ketdik, joyimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Uyimizga ham yetib keldik. Obunachilar. Uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Uyimiz 100% remontdan chiqib turibdi. Bu yonimizda vanna tualetini kafedan chiqib turibdi. Bu yerimizda bir xona bor. Bu xonamiz o'zi kuxня bo'lgan, hozir kuxnyani balkonga chiqarib qo'yibdilar. Bu yerdan bir детский xona desangiz bo'ladi. Bu xonamizda ham отопление bor, aynalarimiz aqua. Uyimizni hamma ishlari bir xil MDF ishdan turibdi. Yon tarafimizda 3-2lik balkon yine. Kuxnyani balkonga chiqarib qo'yibdilar yine. Yon tarafimizda kotel yine. Gaz, suv, svetdan muammo yo'q, dim zo'r. Balkonimizda oyna eshiklar ham aqua. Bu yon tarafimizda bir ulli zali bor yine. Bu zalni mana oboydan chiqarib qo'yibdilar bu chiroyli deb. Uyimizda hamma yeri 100% pul. Uyimizni eshiklari ham bir sifatli eshiklardan qo'yib qo'yibdilar yine. Bu yonimizda bir ulli spalnisi bor. Bu spalnimizda ham отопление bor. Xullas, uyimizda gap yo'q, vashim gap yo'q. Pulga keladigan bo'lsak, 350 million deb turibmiz kelishadigan. Kimga kerak bo'lsa, ekran nomerlarimizni qo'yamiz, kelib ko'rsatamiz. Bu joyimiz kredit asosida oz-oz bo'ladi. Asa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.